Man просто yugursam yaxshiroq bo'laman degandim. Gacha bir soatdan kam vaqt qoldi. Biz esa hozir pakcha ochamiz va folbinni qilamiz. Men qaramayman, qanaqadir rangchani ko'rdim, lekin bolalar qarchang ko'rdim. Короче, qarang, 91 dan baland bo'lsa, O'zbekiston bugun yutadi, chempion bo'ladi. Agar 91 dan kichkina bo'lsa, yutqizamiz bolalar. Короче, faqat Maguire tushmasin, iltimos. Maguire 4 marta tushdi, 5-inchisi tushmasin. Maguire. Yo'q, qanday bunday 5 marta подряд Maguire tushdi? Jessica shu до конца sindiraman hozir. Yana bir marta Maguire tushdi, men qaramay, qo'yinglar, men qaramay. Yo, bolalar, sizlar ham men bilan bugun birga futbol ko'raman desanglar, profil tagida link bor, o'sha yerga o'tib birga болеть qilamiz, birga man. Yana Maguire chiqdi. Profil tagida birga ko'ramiz. Hozir qarang, Maguire bo'lsa bilmayman. Qaysi birini sindiray, qaysi? Рома Срак. Салам алейкум всем. У нас в учебном центре новые ученики с солдатского приехали. Hey, he's Barcelona guy. No. Hey, ask him where's Ronaldo On the now? Real Madrid. If you say Hala Madrid, we're gonna take picture. Let's go. Stick to your Let's guns. go. Hala Madrid. Okay. That is my team. Ronaldo or Messi? Who you got? Honestly, you guys know I'm Real Madrid fan, Ronaldo fan. Ronaldo or Messi? Of course, Ronaldo. Of course, Khabib, my brother. Salam alaykum. Hey, he's Ronaldo ham yaxshi bola lekin akalar. Endi yoshligimda endi adashmasam shu 4-sinfmidi, 5-sinfmidi birga o'qiganmiz Ronaldo bilan. Ha, akalar. Keyin bu Portugaliyaga ketaman, u bu deb qoldi. Sizlar so'rashinglar mumkin. Masalan, ataka u rostdan o'zbekmi? O, g'irt o'zbek. G'irt o'zbek. Tushunyapsizlarmi? Quronboyev Rahimboy uni ismi. U yoqqa borib Cristiano Ronaldo deb qo'yibdi o'sha. Quronboyev Rahimboy. Tushunyapsizlarmi? U g'irt o'zbek u. Man Xorazmdan. Ishoninglar. Manimcha shu yaxshilab surishtirsam Talat o'sha keldi. Xivadan bo'lsa kerakda. Tushunyapsizlarmi? Birga o'qiganman, nima deyapsizlar? Quronboyev Rahimboy. Поиск berib, ana nima edi, ana Wikipediyaga yozib qo'ysanglar ham bo'ladi. Javob. O'zi tanolmasligi mumkin, lekin rostdan o'zbek u. Просто ko'chib ketgan o'zbek. Ishoninglar, loylar 100%. Men bilaman-ku, voy. Asalbey, a, Esil Aselbey. Assalomu alaykum og'a, kelonkadan suv chiqishi bu siz qiziysiz-ku. O'shanda kelonka terlaydi. Ha, shuni aytaman-da Eselbey. Rahmat, rahmat, joningiz sog' bo'lsin. Pulimni ber. Pulimni ber. Pulimni ber. Pulimni ber. Pulimni ber deydi. Ana fleshka bormi bor-ku, o'shani yana bittasi bor ekan. Pulimni ber. Pulimni ber. Ana boshqacha bo'lib ketar ekan lekin odam. He's Barcelona O'zbekiston yutdi. Хорош, хорош. guy. No. Hey, ask him where's Ronaldo Хорош, хорош. On the Real Madrid. If you Monitoringiz necha gerts? Monitorim 2K 165 gerts. say Hala Madrid, we're gonna Xo'rlangan Ronaldo, o loyla, qanaqa xo'rlangan? Normalniku, o'zbek bo'lsa nimasi yomon uni? Video kartangiz RTX 3090. G'ayrat akani Ronaldo ukasi. Ha, shunaqa birga o'qiganmiz. Rubl donat. Og'a, bironta kino bosib yubormaylikmi? Yo, bu yerda bosib bo'lmaydi-da. Dilmurod, bu yerda qanaqa bosamiz uni? Rahmat katta, joningiz sog' bo'lsin deyman. Man bu Tesla Bu N73 midi? Ha, N95. Voy, mana shu telefonlarni oldin biza faqat boylarni qo'lida ko'rardik. Серьезно, doda edi bu telefonlarni. Olish orzu edi. N95, N73 deganlar bor edi. 62 33, 63 00 lar, 65 00 lar, 67 00 undan keyin chiqqanlar. 88 00 degani bo'lardi. Opasi jilli telefonlar edi. Ishonmaysizlar, o'sha payti ko'zimni oldida ko'rganman. Золотистый цвет, oltin rang. 88 00 bor-ku, Tikoga almashtirib yuborishgan o'sha payt. Tikoga Karl, yap-yangi Tiko edi. O'shanda men o'zim ko'rganman. Man bu Bu вообще shunaqa Tesla anavilar bo'ladi. Cybertrucklar O'zbekiston yutdi 1-0 ga. Yo'q, baraka topsin. Оказывается, Rahmat. Qo'ymi? Qo'yni bitta narsasi yoqmaydi menga, akalar. Hidi bor-ku, sassiq hidi keladi-ku, o'sha narsasi yoqmaydi, onangni emmagur. Qayerga bormay, qanaqa ovqat yemay, qo'y go'shtidan hammasida mana shu hid bor, juda sassiq hid. Juda yeyolmayman. N97 bor edi manda, klaviatura chiqardi. Maqtanish emas. Manda Nokia E72 bor edi, ikkita ishlab olgandim o'sha paytlar. E72, E72 degan. AV format o'qirdi, AV format. Fleshga 16 gigabaytlik o'sha payt. Voy. Loylar, sizlar bilmaysizlar. Sizlarga 16 gigabayt desa, "E" deysizlar hozir. U payt вообще edi. Po'lat Alandarni o'sha E72 da ko'rardim man telefon. Валяться на диване, нам пишет клиент из Узбекистана. Присылает лого и просит его Eh, анимировать. Rizani yor, rahmat. To'g'ri keladi. Ikki xil taxo, ikki xil Qazi kebab. Yo'q, kerak emas-ku hozir. Voy, mana bu brat chiqdi endi. Bu qiyin edi endi bizani har xil uslubda. Tayrarab, tayrarab. Tutib seni kayrararararab tam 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 tam. Og'a, qorin ochgan bo'lsa, qorinni ham, dietani ham xafa qilmay, golubsi sho'rva zakaz qiling, ataylab ko'rib keldim. Bor ekan hozir. Qo'y, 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 undatma, G'ishmat, undatma. Mani shaxsiy dietchikim bor, dieta anavim, dietologim bor. Joqqi. Bilasizlarmi? Buyuk dietolog u akalar. Dubayda o'zi borib опыт ini oshirib kelgan. Keyin undan keyin Tailandda bir 2 yil yo'q bo'lib ketdi, keyin yana qaytib keldi. Endi Tailandda bilmayman nima qilgan. Umid qilamizki, u yoqda ham dietani o'rgangan. Ha. Like bosinglar, akalar. Kik bor-ku, kino ko'rsa bo'ladi-ku. Albatta kik bor. Men kino ko'rsa bo'lmaydi demadim. Kikda hamma narsa ko'rsa bo'ladi. Kerak bo'lsa-chi, kazino ham stream qilsa bo'ladi unda. Ochadimi bu hozir? Bola kitong, bola kitong, bola kitong, tak. Rubl donat. Aha. У меня в Телеграме... А, ну у меня в Эх, Телеграме эх. вообще отключено, потому что меня накручивали. Во, У меня же был случай, pochtaga короче, xat что где в keldi Телеграме hozir какой-то дурачок начал. Mani kikim bor, akalar. Og'a, sizlarda Sidek degan dostavka bormi? Agar narsa jo'natsam. Откуда скидывать? Sidek? Unisini bilmayman lekin. В последнее Он у время всех. вас невозможно Balkim bo'lishi заинтересовать mumkin. какой-либо деятельностью. Voy, voy, man ovozing o'chsin. Mana bor ekan, kikda. Profilim mana buni qaranglar, loylar. Uy, bu yoqqa o't. Mana. Ko'ryapsizlarmi? Kikda profilim bor mana. iFezot. Desichu, kimdadir kiki bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar. Bu yerda ham nimadirlarni qilamiz, xudo xolasa. Obuna bo'linglar kikka. 556 ta bularni monetizatsiyasi qanaqa ekan, ha, kikni? Zo'rmikan, nima deb o'ylaysizlar, ha? Yaxshi bo'lib ketardik lekin akalar, ko'tarilib ketardik. Kikim bor meni ham mana chatga tashladim akalar. Obuna bo'linglar. Nevara shogird, dietolog. Voy. Voy. Mercedes-Benz 222 eng топовый pozitsiyasi. Bunda bor наворот даже bir xil Maybachlarda ham yo'q. Eng Ana, zo'r akalar. tomoni nima, bilasizlarmi? Bu original 6.3 2016 Yo'q, 100 ming kilometr. 6.3 motor. Kashelot-ku bu, kashelot. Kombinatsiyada дверной karta ko'rishinglar mumkin. Eng топовый Burmester apparatura turibdi. Hozir bilan birga zavod qilamiz. Bismillah. Ha, akalar. Ham urolog, ham andrologman. Ha, akalar, ana androlog. Neymar or Gareth Bale? I'm sorry, Gareth. Neymar. 1986 yilgi narsa. Voy, nima bu? Kompyuterni qaranglar. O'sha paytdagi noutbukda bu, a. Kikka obuna bo'linglar, loylar. Kazino stream qilsa bo'lar ekan u yoqda ham. Ko'tarilib ketamiz. Kazino stream qilib hamma o deydi keyin bizani. Qora kobalt olamiz Midnight versiyada. Keyin zo'r bo'lib ketamizda biz ham Instagramga videolarni chiqaramiz. Sen boy bo'lishni xohlaysanmi? Unda tur, ishla va harakat qil. Men bu narsalarga qarshiman. Men o'ylashimcha, bu narsalar faqat bizni miyamizni chalg'itish uchun qilinyapti. Deb biz ham o'zimizdan aqlini yoqib olamiz aqli. Qanday tushundinglar? Kimdir nimadir desa, harakat qil. Deymizda bizlar ham ko'tarilib ketamiz akalar, ha. Kikka obuna bo'linglar. Birinchisi obunachingiz bo'ldim. Yo'q, rostdanmi? Qani, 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 перезагруз. Follower 0 deyapti-ku. Qani, yo'q u. Loylari yolg'on gapirmanglar sizlar. Даже описания lari hali yozilmagan. Bugun taxlab chiqaman buni xudo xolasa. Ya, Jizzax, o'z voy onani bitta kikda bor ekan u bizani loylar ham. Obuna bo'linglar, obuna bo'linglar. Tog'a, qora Midnight ham bo'ladimi, oq bo'lmaydimi? Endi oqini olib ham bo'ladi lekin. To'g'ri, to'g'ri. To'g'ri, gapingizda ijjon bor, Samatbek. Opa, ana. Yo'q, ey. Klet qachon chiqadi? Tez orada. Klet tez orada chiqadi. Kikka obuna bo'linglar, loylar. Kik bo'lmasa-chi, qayta so'yla ochinglar. Kik anu Play Marketda, App Store'da bor. Sardor bizani stream servisni tayyor qilgunicha Это самый turamiz большой фрукт akalar, на планете. kikda ham. Он весит 23 килограмма. Yo'q, Чтобы он ey. вырос до такого размера, нужно полгода. Мы попросили Yo'q, местных ey. помочь нам его порезать. Вау. Ichini kestirdi. Nima Он bu? ставит на специальную стойку. Режем. Сколько плодов. Voy. Пакетом они забирают весь клей. Это защитная Клей bor реакция ekan. джекфрута. Чтобы его всего почистить, на это у нас ушло 20 минут впятером. 20 minut, 5 ta odam. Фу, ребят, у нас получилось целых два тазика плодов O, джекфрута. mevani qaranglar. 25 долларов. Джекфрут напоминает манго, ананас и банан. Melstroynikini kirmanglar. Ha, shunaqa. Og'a 10 dollar Donat atrofida keldi. cho'tki o'yin ayting o'ynashga. The Forest 1. The Forest, The Forest. Выживание o'yin, syujeti ham zo'r. Syujet bo'yicha ketsangiz hammasini tushunasiz. Oldin birinchisini o'ynang, undan keyin ikkinchisini o'ynaysiz. Yana bitta variant Subnautica. Zo'r o'yin, dahshat. Subnautica birinchisini o'ynaysiz, undan keyin Subnautica Below Zero degani bor. Dahshat o'yin, mana shu u ham syujeti zo'r. Shunaqa atmosferali o'yin, voy. Интересно, сколько мы Даша. сможем съесть? Я уже не могу, Иришка. Я тоже. Все, что осталось, мы отдали. Voy. Voy, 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 nima bu? Telefonni qaranglar. Red Magic 9 Pro deydi. Voy, dahshat bu. Akalar, bu zo'rmi rostdan ham? Obuna bo'ldim. Voy, onani tetaysizlar. Rahmat. Obuna bo'lmaganlar kikka obuna bo'linglar. Chatda ссылка sini tashladim. Voy. Bu rostdan zo'r telefonmi? Voy. 13 подписчик bo'ldim. Rostdanmi? Ne hazillashyapsizlarmi? 13 ta bo'pti. Voy! Meni loylarim. Meni loylarim. Rahmat. Ding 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 Ana. ding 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 ding. Yozdim meni loylarim. Donat keldi. Choqqi o'zi yog' eriydigan eng yaxshi holat bu uyqu. Odam uxlaganda dim ko'p yog'i eriydi. Yotishdan oldin tvorog yeyish dim foydali. Yo qaynatilgan tuxumni oqi. Kickda obuna bo'ldim, уже og'a. Yo'q, hisob. Jakki mani shaxsiy dietologim. Rahmat, uka. Tvorog yeb yotaymi yotishdan oldin? Bir na, bir lapkasa tvorog. Tushundim seni, uka. Bo'ldi. Shakar qo'shimman axir, to'g'rimi? Bo'ldi, yorib beraman, uka. Mana Garri Tvorog deydilar o'zi, bilasanmi? Tvorog so'zini kelib chiqishi Garri so'zidan kelib chiqqan. Ikkalasi sinonim so'z bo'lgan. Maktablarda o'rgatilgan narsa u. Endi sizlar vaqtida o'rgatilmagan-ku. Rahmat, Jakki. Zo'r telefon ekan. Katta bo'lsam olaman. Ko'tarilib ketsam olaman. Siz qaysi mashinaga o'tirsangiz Voy, jigar, yomon jizillab qiladi. ketadi. Xuddi bir yaxshi ko'rib qo'ygan qizingizni ko'rganingizda tez tez Albatta, ha. Ha? Merskami, BMWgami? Agar Merska Albatta BMWga. bo'lsa, bitta layk bosib qo'ying. BMWga bo'lsa, kommentga baribir BMW deb yozib ketasiz, jigar. Shikolat variant kelib qoldi. Qo'sh, qo'sh. Salon atmosferasini qarang. O, такой qaymoq rang, oppoq, yorqin bo'lib turibdi. Что-то 2013 hidi kelyapti-da bunda, to'g'rimi? GLC Coupe 300 eng fuli. Vah. Что-то 2013 hidi kelyapti bunda. Bitta ochilishi mazada. Bagaj ham электронный. Bu ani Ha, shu 14, 13, 12 akalar. Lekin kupe bizda juda kam bu kuzovdagi GLC'lar. Qani, qani? 2019-yil va eng full A, 19 ekan. Endi Mersda bu, akalar. Mers hidi sal ayniganroq bo'ladi. O'shaning uchun bilmadim nima. Loyla. Og'a, tanka bilan Mortal Kombat nima bo'ldi, o'ynadingizmi? Yo'q, tanka ketib qoldi-ku, Abdulla. Tanka ketib qoldi. Yig'lavordi, chidolmadi tanka. O'ynolmayman dedi. Voy, bular nima qilyapti? Rahmat, Abdulla, salomat bo'ling. Mers мусор yo'q, мусор emas, normal. Mers мусор deb BMW yozyapti. Хорошо? Давай. 1 yilmi bu?